bismillahi rohmanir rohim liman hazihi bu kimniki liman kimniki degani eslab qolamiz kimniki yoki kim kim uchun tushunarli asosiysi liman kimniki hazihi bu bu kimnik ho'p savollarga ki javob berilyapti liman hazihi bu kimniki hazihi li anasin javob berishda ham shu lini ishlatamiz va lini ishlatganimizdan keyingi kelayotgan so'zni oxirini agar aliflomsiz bo'lsa in qilamiz aliflon bilan bo'lsa i qilamiz hazii li anasin li qilamiz mana bu li lida lini tagida i bor tushunarliya li anasin bu yerda mana qovusni ichida alohida berilgan anasun biz lini olib keldikda va anasunni oxirini anasin qilib qo'ydik eslab qolamiz hazii li anasin bu anasiniki limanda lekin shunday turaveradi liman hazihi bu kimniki li xolidin qilamiz holatniki li deganiniki unga tegishli unga tegishli uniki degani tushunarli va lidan keyingi kelayotgan ismni oxirini i qilamiz in qilamiz agar alflomsiz bo'lsa li man hazihi bu kimniki li xolidin qilamiz holatniki li manhazihi bu kimniki li yasirin yo sirniki li man hazihi bu kimniki li bilalin lila bilalin qilamiz bilolniki liman hazihi bu kimniki li ammarin ammorniki <laughs> bo'ladi liman hazihi bu kimniki li muhammadin eslab qoldik a li muhammadin leni yozamiz <laughs> ini qo'yib qo'yamiz bu yerda lini yozamiz <laughs> ini qo'yamizda va ayni o'rtada <laughs> keladigan shaklini yozib qo'yamiz hop al mufrodatu lug'atlar baqarotun sigir darrojatun topamiz qani nima ediaro velosiped mana strelkani olib kelib qo'yamiz shu yerga yadun qo'l manabu olib kelib qo'yamiz sayyarotun moshina tepaga chiqarib qo'yamiz nafizatun deraza bu yerga olib kelib qo'yamiz qidrun qozon qani qozon mana qozon qidrun qozon strelkani shu yerga qo'yib qo'yamiz oyoq bu yerga qo'yamiz ashsham suv quyosh qani quyosh u tepada ekan mana bundoq qilib tepaga qilib oliborib qo'yamiz ho'p zahrotun gul guli qani mana mikvatun nima edi mikvatun mana dazmol uzunn quloq mana quloqni strelkaga olib borib qo'yamiz sallajatun nima edi muzlatgich bu lug'atlarni agar yodimizdan chiqqan bo'lsa yaxshilab yodlab olamiz bundoq qilib yozib qo'yamiz mana alhamdulillah robbil Al alamin oltinchi kitobni ham qanday tinch boshlagan bo'lsam shunday tinch tugatdim keyingi e kitobni ham shunday boshlab ya'ni qanday tinch boshlagan bo'lsam shunday tugatishimni alloh nasib qilsin faqat sizlardan iltimosim duo qilib turinglar